Olis hududlarda istiqomat qilayotgan aholi uchun qulay turmush sharoitini yaxshilash, qishloqlar kommunal infratuzilmasini tashkil etish, obod manzillar safini tobora kengayib borayotganiga omildir. Birgina Andijon viloyatining Baliqchi tumanidagi 2 sektor hududida joriy yilning o'zida asfalt yotqizish, zamonaviy elektr tarmoqlarini tortish, ichimlik suv bilan bog'liq masalalarni hal qilish ishlari amalga oshirildi. Barcha narsa aholini farovonligini oshirish uchun, to'g'rimi? Demak, ko'chalar asfalt bo'lyapti, suvlar tushyapti. Umuman, yangi elektr tarmoqlari tortilyapti. Bundan tashqari aholi bilan ishlash jarayonida qanday ishlar amalga oshirildi? 3156 ta aholi bor Yurtobod mahallamizda. 551 ta xonadon, 5 ta ko'cha bor. Hozir mana bu yilgi shu davlat dasturi asosida 11,5 km asfalt bo'ldi. Mana shu turgan Zarmojon ko'chamiz salkam 4 km, mana endi 4 metr asfalt bo'lyapti. 1,5 milliard mablag' ajratilgan mana shu Zarmojon ko'chasi o'ziga. Bundan tashqari bu ko'chada qilgan ishlarimizni aytmoqchi bo'lsam, 250 metr mana shu ko'rib turgan surtak qilganmiz. 250 metr mana shu bitta ko'chani. Ikkita Matekil Muroviy qishloq xo'jalik texnikasi olib berdik. Bir 4 ta xonadonga subsidiya asosida chok mashina, yer haydaydigan chopiq traktori, mini chopiq traktori, chok mashina 10 ta xonadonga, 20 ta oshiqroq xonadonga hozir issiqxonalar qurdirganman. O'tgan yili limon ko'chatlari, pomidor ko'chatlari ekib, hozir birinchi hosilni sotib bo'lishdi. Undan tashqari bahorgi ekin o'tkazildi. Birinchi 43 ta oilalarga yer berganmiz 10 sotikdan 43 ta. Bu yil 15 sotikdan 20 yilga 37 ta oilaga yer berdik. 30 yilga berganmiz. Ular ham hozir birinchi hosilni yig'ishtirishyapti. Simichka, kungaboqar, loviya, shunga o'xshash ekinlarni ekishgan. Eng asosiysi hozir shu kunda mana shu ko'chamizni asfaltlash ishlari yakunlanyapti 4 km. Kabellari yangilandi 26 ta. Bitta zamonaviy kabellarga almashtirildi. Bitta TP transformator, katta transformator qo'yildi. Baliqchi tumani 2 sektor hududida 12 ta mahalla fuqarolar yig'inida 34 ming nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. Tumandagi davlat dasturlari ijrosini ta'minlash maqsadida 75 ta obyektda 80 milliard 920 million so'm miqdorida mablag' ajratilgan. Ajratilgan mablag'lar hisobiga 50 ta obyektlardan, jumladan 31 ta suv, 8 ta yo'l, 7 ta gaz va 3 ta elektr obyektlarida qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Shu jumladan tumanning 2 sektor hududidagi mahallalarga ham 12 milliard so'mdan ortiq mablag' ajratilib, 5 ta yo'l hamda 2 ta suv obyektlarida qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Qurilish ishlarini tanlashda eng avvalo shu uzoq yillardan beri aholimizni qiynab kelayotgan muammolar mavjud bo'lgan hududlarga alohida e'tibor qaratildi. Ajratilgan mablag'larning maqsadli ishlatilishi, qurilish ta'mirlash ishlarini sifatli bajarilishi hamda o'z muddatida yakunlanishi ustidan doimiy prokurorlik nazorati olib borildi. 2 sektor hududidagi Olimbek mahalla fuqarolar yig'inida 5.9 km, Chorog'on mahalla fuqarolar yig'inida 14.6 km, Dungsaroy mahalla fuqarolar yig'inida 7.7 km, Muqanna mahalla fuqarolar yig'inida 12 km masofaga ichimlik suvi tarmog'i tortildi. Bu bilan mazkur mahallalarda yashovchi fuqarolarning ichimlik suviga bo'lgan ta'minoti yaxshilandi. Tumanimizning eng chekka qishlog'ida yashaymiz biz. 3 kilometru 750 metr ko'chalarimiz ichki va asosiy yo'llar asfaltlashdi. Semen stalvalar qo'yildi. Har bir xonadonda suv chiqyapti. 50 yil oldin shu asfalt bo'lgan edi. 50 yil oldin bo'lgan ekan. Mana shu asfalt. Mana endi bo'lib chiroyli bo'lib bo'lyapti asfaltlarimiz. Juda yaxshi. Mahallamiz fuqarolari hammalari juda xursand odamlar. Nogironlar bor uylarida, boshqalar bor. Juda ko'p xabar oldi. Kolyaskalarni olib kelib berdi, moddiy yordam berdi. Juda katta rahmat shu sektor boshlig'imizga. Loychang nihoyatda qiyinchilik bilan maktabga borib kelinardi mashinaga, 1-2 km joyga. Mana qarang, kechadan beri insonlarni, mashinada yashaydigan odamlarni kayfiyati juda yuqori darajada. Bayram kayfiyatida desam bo'laveradi. Shuningdek, sektordagi Chorog'on, Muqanna, Dungsaroy mahalla fuqarolar yig'inlarida bir donadan yangi ichimlik suvi quduqlari qurilib, foydalanishga topshirildi. Ichki yo'llarni qurish va ta'mirlash bo'yicha joriy yilning o'tgan davrida 2 sektor hududidagi Yurtobod mahalla fuqarolar yig'inining Ko'yxunur ko'chasida 7.2 km, Zarmarjon ko'chasiga 4 km uzunlikda asfalt qoplamasi yotkizildi. 9 km elektr tarmog'imiz, liniyamiz, beton tayanch ustunlarimiz qildi, ular kabellashtirildi. Bundan tashqari endi mana
2300 metr tolzor ko'chamiz uchun beton asfalt qoplamalari yotqizildi. 1 kilometr atrofida asfaltlarimiz bosildi. Bundan tashqari sektor hududidagi Mumtoz mahalla fuqarolar yig'inida 9 kilometr elektr tarmog'ini tortilishi, 2.3 kilometr beton yo'l qurilishi, 1.1 kilometr ichki yo'llar asfaltlantirilishi, 3.8 kilometr ichimlik suv tarmog'i tortilishi hamda bir dona suv qudug'i qurilishi ta'minlandi.